Aziz opajonlar, sinajonlar, juda ko'pchilik kutgan mana shu qo'li спущенный shunaqa asal fasonimiz yana qayta keldi. Juda ko'pchilik kutdinglar. 250, 230 sotgan fasonimiz hozir hayit скидка sida 190 mingga tushdi. Materialini ko'ryapsizlar, judayam keng qilib, mo'l ko'l qilib tikilgan, cho'ntaklari mana chuqur chuqur qilib tikilgan. Endi расцветка ga kelsa, 22 xil расцветка da keldi. Hozir ilolganimizcha ildik. Oqqa qora, mana ko'ryapsizlar, 190 mingdan. Hop, bularni размер i 58 gacha keladi. Mana shunaqa Turkiya guli judayam chiroyli. Tarvuzный, арбузный, mana расцветка hammanglar kutgan. И лен расцветка, buni ham juda ko'pchilik yaxshi ko'rib oladi. Mana зеленка расцветка miz, opalar. Narxi 190, размер 48, 58, materiali yaxshi, качественный штапель. Bemalol kelib do'konimizdan zo'r скидка larda shunaqa ko'ylaklarimizni xarid qilsanglar bo'ladi. Hammanglarni kutamiz, kelib olib.